Qo'y bor qo'limni. Buncha noz qilasan. O'zi bor yo'g'i, ofitsiant bo'lsang. Agar xohlasam. Qayerlarda yuribsan, bolam? Seni qanchalar izladik. Xudoga shukr, Sarvar. Qayerlarda yuribsan, bolam? Dada. Qizim. Bolam, sen charchagansan. Sal qattiqroq ushlagan xotiningni. Bunaqada shayton qiz yelkanga chiqib oladi. Siz ham gapiring mundoq ota bo'lib. Men seni oldinam ogohlantirgandim. Agar yana bir marta noto'g'ri qadamingni sezsam, ko'z yoshingga qarab o'tirmay, uydan quvaman degandim. Yana nima bo'ldi? Menga qara. Bu sirni sen ham bilgansan-a? Ikkalang yaqin dugonasan. Yulduz hech narsani bilmasdi. Hammadan yashirganman degan. Mana endi hamma yerni portlatding, qoyil senga. Puxta tuzibsan. Men bunaqa bo'lishini kutmagandim. Seni necha marta uydan haydashdi, a? Janjallar bo'ldi. O'shanda ham bosh olib ketmading. Haqiqatni bilgansan. Boyvachcha xonadonda yashashni orzu qilgansan-da, mana endi yasha. Mana shu otang bilan yasha, hammasi seniki. Yulduz, narsalaringni yig'ishtirib ketamiz. Sarvar aka. Yur, nimaga turibsan? Kela qo. Nega alangilab yuribsan? Samir meni ko'rsa jahl chiqadi. Sen ishga emas, meni yonimga kelyapsan. Ha, to'g'ri aytasiz. Yaxshi o'tiribsizmi? Bo'ladi. Buncha betoqatsiz. Negadir hammasi silliq. Afruzadan esa darak yo'q. Yoningizga kelish kerakmi-da? Qo'ng'iroq qilish kerak edi. Mayli, ahamiyat berma. O'zingda nima gap? Hech qanaqa yangilik yo'q. Samir, meni ishlash-ishlamasligim haqida o'ylab ko'raman dedi. Lekin rozi bo'lmasa kerak. Sarvar akadan ish so'ragani borsammikan? Ha. Ularga joylasang yaxshi bo'lardi. Menga ma'lumot yetkazib turarding. Yana mendan foydalanmoqchi bo'lyapsizmi? Endi men halol yo'ldan yurmoqchiman. To'g'ri ishlamoqchiman. Ey, Nargiza, yer dumaloq. Uning hamma yo'llari egri. To'g'ri yo'l topaman deb adashib qolib, a? O'zingni umringni behudaga o'tkazma. Nimaga turibsan? Men senga nima dedim hozir? Sarvar aka, qayerga boramiz? Qayerga bo'lsa ham boramiz, faqat mana shu uydan chiqib ketaylik. Nega bunday qilyapsiz? Afruza uchunmi? Men mana bu uydagi muhitdan, mashmashalardan charchadim. Charchadim. Ortiq bu uyda yashamaymiz, ketaylik. Dadajonga jahl qilyapsiz, bilaman. Lekin oyjonni o'yladingizmi? Yulduz, men hozir hech kim, hech narsani o'ylashni xohlamayman. Asabim tamom bo'ldi. Axir, bunaqa og'ir vaziyatda uydan chiqib ketsak qanaqa bo'ladi? Menga qara. Hozir boshqalarni o'ylama. Ular nima? Xato qilishdan oldin bizni o'yladimi, a? Hammaga tomosha bo'lib o'tiribmiz. Sarvar aka, iltimos, jahlotidan tushing. Yulduz, men bilan ketasanmi yo qolasan? Shuni ayt menga. Men siz bilan bitta yostiqqa bosh qo'yganman. Qayerda bo'lsangiz, men ham o'sha yerda bo'laman. Yaxshi. Kiyimlaringni yig'. Uzr. Uzr, ko'rmay qoldim. Men ham shoshib kelayotgandim. Oyim bilan ko'rishdingizmi?
Ha, Zarina opam bilan biroz gaplashib o'tirdik. Endi ketyapman. Bilasizmi, sizlarni shaxsiy munosabatlaringizga aralashmayman. Bemalol gaplashaveringlar. Nargiz, yaxshimisiz? Yaxshi. Sizni ko'rganim yaxshi bo'ldi. Ingliz tilini yaxshi bilasiz-a? Ha, bilaman. Kompaniya faoliyatini xorijiy davlatlarga reklama qilish kerak. Bizga ingliz tilini biladigan tarjimon kerak. Mana, o'zingiz bor ekansiz. Bugundan ish boshlaysiz. Nargiza, taklifim yoqmadimi? Ishlayveraman, faqat Samir bunga qarshi bo'lmasa albatta. Samir nega qarshi bo'ladi? Men roziman. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Afruza Behruz qizi ekanmi? Ha? Yasmina esa unga begona ekan. Sarinani mug'ombirligini qarang. Bizni o'g'limizga o'yi qizni to'g'irlab, o'zini o'g'liga Behruzi qizini mo'ljallaganini qarang. Voy, uni makkorligini. Zarina oldinni hammasini bilgan. U buni reja qilib yurgan. Biz shohida yursak, u barigida yurgan ekanda. U yana bizdan o'tib ketdi. Nahot kishi Zarina bizni yengdi, a? Yasminaning otasi voz kechgani yo'q, his qilma Farida. Ko'rasiz. Bir kun kelib meros taqsimlansa, Afruzaga katta qismi tegadi. Yasmina baribir ularga begona bo'lib qoladi. Mana, Behruz sizdan pullarini olib qo'ydi-yu. Balkim Jasur Afruzaga uylanganida bunaqa bo'lmasmidi? Boshida o'zing ularning munosabatlariga qarshi bo'lgansan-ku. Men bunaqa bo'lishini qayerdan bilibman? Taqdir charxbalagini qarang. Qanchalik aylanib ketdi. Bu yog'iga nima bo'lar ekan? Behruz qizini tan olarmikan? Aftona. Ya. Ne. Oh. Alo. Umar, qayerdasan, bolam? Ish bilan yuraman, oyi. Tez uyga yetib kel. Kecha ham kelmading, bolam? Kechroq boraman. Yo'q, hozir kel. Kelib xabar ham olmaysan. Ona kerakmasmi senga, bolam? Xo'p, oyijon, hozir boraman. Mana men keldim, sherik. Qayoqqa? Uyga ketishim kerak. Bunaqasi ketmaydi. Axir siz bilan o'tiramiz deb kelishdik-ku. Boshqa safar o'tiramiz. Oy. Shu ahvolda ketasizmi? Azgina dam oling, o'zingizga kelib qolasiz. Dam olsammikan, a? O'tiring, dam olaylik. Ha.
Yaxshi mısınız o'zi? O'zim javob beraman. Alo, Maraki. Alo. Kim bu? O'zingiz kimsiz? Men Umarning xotiniman. Uni telefoni sizdan nima qilyapti? Xotiniman deng. Siz kimsiz? Kim ekan o'zi? Biz dam olayotgandik. Nima? Tushunmadim, kimsan sen? Kimsan deyapman men sen? Ana bo'ldi. Yaxshimisiz? Yaxshi. Sarvar, to'xta. Bolam qayoqqa ketyapsan? Bilmayman, oyi, bilmayman. Axir bu uy ham seniki. Nega ketayotganingni o'zing ham bilmayapsan? Oyi, bu uy xuddi meni bosayotganga o'xshaydi. Hayotimizda bo'layotgan voqealarga qarang. Eng yomoni bilasizmi nima? Ana u xizmatkor qiz otamni gapirishga ham uyalaman, oyi. Mayli, sen hammasiga qo'l silta. Qanaqasiga, oyi? Ko'rib turib ko'rmaslikka olib yashamoqchimisiz, a? Endi Afruzaxon bu uyda xo'jayinim bo'lib yashasa kerak. Meni bir narsa qiynayapti, oyi. Siz ham taqdirlarga indamay chidab yashab kelyapsiz, oyi. Nega? Meni ham qalbim og'riyapti, o'g'lim. Lekin vaqtni orqaga qaytara olmaysan-ku. Oyi, dadam shuncha yildan beri sizni ham aldab kelgan. Butun umr ishongansiz. Siz suyangan insonning esa boshqa oilasi bor. Sarvar aka, oyijon yuraklarini battar siqmang. Mayli. Bular ish bo'ldi. Bu uyda ketamiz. Yur, Yulduz. Sarvar, o'g'lim, qaysarlik qilyapsan? Qayt orqangga. Sen meni eshitmayapsan. To'xtagin. Hop. O'sha sirni oldinroq bilganingda nima bo'lardi? Nima o'zgarardi? Qani menga aytchi. Nima qilarding? Hech narsa qila olmasding. Meni bilish yoki bilmasligim hech narsani o'zgartirmaydi, oyi. Nega? Dadam nimaga bunaqa qildi? Nega? Ancha o'zingizga kelib qoldingizmi? Endi ketsak ham bo'lar-a? Yaxshimi? Ketamiz. Umar aka. Bu yerga nimaga keldik? Nima ahvol bu? Mana bu oyim tilla bu yerda nima qilyapti? Bilsam bo'ladimi? Kim bu o'zi? Nima, sen meni kuzatib yuribsanmi? Tushunmadim, bu nima deganingiz? Kuzatib yuraman-da albatta. Umar aka, biz haliyam er-xotinmiz. Endi ayting, mana bu supurgi bu yerda nima qilyapti? Hey. Og'zingga qarab gapir. Umar aka meni tanishim. Biz birga dam olyapmiz. Dam olyapmiz? Sen bizga xalaqit berma. Suykalma meni yerimga qoch. Bu nima qilgani? Menga tegan mashqollaringni sindirib yubormay yana. Nima? Men seni hozir mana shu yerda hammani yonida sharmandangni chiqaraman, bildingmi? Hammaga tomosha bo'lasan kerak bo'lsa. Ey, bo'ldi bas. Ketdik. Umar aka, hazillashyapsizmi? Hozir mendan ko'rasan. Bu uydan ketishing nimani o'zgartiradi? A? Men bu uyda yashashga haqli da emasman, oyi. Ana, haqqi borlar yashasin. Nima uchun haqqing bo'lmas ekan? Shuncha yildan beri yashirib kelingan haqiqat yuzaga chiqdi. Lekin men buni tan olmayman, oyi. Hozir jahl otidasan. Tushunaman. Lekin yaxshilab o'ylab ko'r. Men yo'limdan qaytmayman, yaxshi qoling. Jon bolam. Sarvar, qayoqqa ketyapsizlar? Yaxshi qoling, o'sha. Yulduz, oyijon, o'zingizni ehtiyot qiling. Yulduz, qayoqqa ketyapsiz? Yaxshi qoling. Qayting. Keling, xona. Ko'ryapsanmi? Hammasi seni deb bo'lyapti. Seni deb.
menga dori ber. Yuring xonim. Men nimasam qochyapti. Bo'ldi, shu yergacha kuzatib qo'yganing yetadi. U yog'iga o'zimiz ketamiz. Nega ekan? Biz mehmonxonaga bormoqchimiz. Nima? Mehmonxonaga? U meni erim tushunyapsanmi? Sen bilan mehmonxonaga boradigan takasaltanglardan emas. Tushunmadim, sen nimaga kerilyapsan o'zi? Burishib qolgan kampirdan farqing yo'q-ku? Bor, sur bu yerdan. Ho, menga qara, tilimni qichitma. Dabdalangni chiqaraman. Nima? Bo'ldi. Bo'ldi qil. Osiyo. Menga qara. Nimaga kelding bu yerga? Umar aka, ahvolingizga bir qarang, nimasi bu? Ahvolimga nima qipti? Siz kap katta odam, mana bunaqa ko'chadagilar bilan yurishga uyalmaysizmi? O'zingizga yeb ko'ryapsizmi shuni? Qanaqa ko'chadagi qiz, valdirama? O'chir ovozingni. Erim bilan gaplashyapman, sen umuman aralashma. Bo'ldi, jimlaring. Ortiqcha gap so'zi keragi yo'q. Negina, sen ichkari kirib tur, gaplashib oling. Bora qor, kirib tur. Osiyo, menga qara, boshqa meni ishlarimga aralashma, meni kuzatib yurma. Siz atelabda shunaqa qilyapsizmi? Rostini ayting, atelabda qilyapsiz-a? Umar aka, nima keragi bor bunaqa ishlarni? Undan ko'ra o'zingizni tutsangiz bo'lardi. Osiyo. Ikkalamizni ham yo'llarimiz boshqa-boshqa. Endi tutashmaydi. Unaqa demang. Hali vaqt bor, Umar aka. Iltimos, turmushimizni barbod qilmang. Hammasini. Hammasini barbod qilib bo'lding. Endi hech narsani tikla olmaysan. Na oilani. Na ishonchimni. Tushundingmi? Sarvar aka. Faqat iltimos, sen ham ketmang dema. Nima qarorga kelgan bo'lsangiz ham siz uchun baxtliman. Siz men uchun akamsiz. Har doim yetti o'lcha bir kesgansiz. Faqat oyim siqiladilar. Faqat o'zingiz o'ylab, uyni tashlab ketyapsiz. Lekin oyimni o'ylaganingiz yo'q. Sen ham chiqib ketayotganingni o'ylamagansan. Ko'zingga hech narsa ko'rinmagan. Balki men ham seni ahvolingda turman hozir. Qayerda bo'lsangiz ham sog' bo'ling aka. Oyimga yaxshi qara, xo'p? Sizni yaxshi ko'raman aka. Hey, men frontga ketayotganim yo'q. Ke. Ehtiyot qiling. O'zingiz ehtiyot qiling. Sabr qiling. Qanaqa yo'l tutsam ekan? Yasminani bu uyga qaytarib olib kelsammikin yo ajrashgani ma'qulmikin? Afroza Behrozni qizi bo'lib chiqdi. Endi Samir Afrozaga uylanish uchun Zarina tish tirnoq bilan yopishadi. Jin ursin.
taqdir o'yinini qara. Men begonaman. Sen otamning qizi bo'lib chiqding. Behruz Rustamovning qizi. Qoyil. Umuman kutmagandim. O'lay agar. Buni hozir jahl qilib aytyapsanmi? Yoki qanaqa qabul qilsang qilaver. Afruza, men yaxshilab o'ylab qarasam, menga tegishli hamma narsa aslida seniki ekan. Bu uy, dada. Hatto erim. Agar bu kurash bo'lsa, tabriklayman. Sen g'olibsan. Men xotini bo'la turib, jasurni o'zimniki qila olmadim. Bilmadim, nikohimiz qayergacha cho'zilar ekan. Unaqa dema, Yasmina. Endi sizlar bir oilasizlar. Undan voz kechma. Oila deysanmi? Qanaqa oila? Xuddi jarlikka qulayotgan deyman. Tupsiz va qorong'u jarlikka. Mana bizni oilamizni qara. Xuddi parchalanib yo'q bo'lib ketayotgandek. Dadam esa hech narsa qila olmadilar. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Qachon? Qaytaga yomon bo'lsa kerak. Hech narsa endi avvalgidek bo'lmaydi. Qancha ko'ngillar sindi. Hammasi tamom bo'ldi. Munosabatlar ham, muhabbat ham. Jasurga bo'lgan muhabbating so'nmagan-ku? Yo'q. Aksincha kuchaydi. Lekin umidim qolmadi. Baxtli bo'lish uchun bir insonning muhabbati kamlik qilar ekan. Yetmas ekan. Nega kelding? Meni ko'rganim astra har holda. Sen ko'rganing. Yasmin opamga yordam beribsan. Menga ham yordam berganding. Rahmat senga. Uyimiz atrofiga boshqa kelib o'tirma. Yaxshi qol. To'xta. Maftona. Qiynalib ketdim. Seni ko'rmasdan yasholmas ekanman. Iltimos. Hayotimizni yanada murakkablashtirma. Munosabatlar tugashini o'zing xohlagansan. Mensiz qolishni o'zing xohlading. Kurashging kelmadi. Mana endi mensiz yashayver. Men senga yetish uchun harakat qilaman. Hali ko'rasan. Shunaqa vaqt keladiki, seni menga berishlariga o'zlari rozi bo'lishadi. Unaqasi faqat kinolarda bo'ladi. Hayotda emas. Filmlar ham hayotda olinadi-ku. Meni sevasam, ko'zlarimga qarab ayt. Buni so'rashga haqqing yo'q. Unda meni kutasanmi? Agar kutaman desang, bu menga kuch bag'ishlaydi. Agar kutmayman desang, menga hech narsani keragi yo'q. Faqatgina birgina so'z. Ko'zlarimga qarab ayt. Kuta olasanmi? O'ylab ko'rishim kerak. Xayr.
Sarvar, eşitçimçi uydan çıkıp getirdi mi? Ularını kuzeteyme bir hırıza ki? Gereği yok. Sarvar, ne makli etkenini yakışı biledi. Ozu ketti mi? Ozu keledi. Sen bora ver. O, buladı. Nahot ki oilam parçalanib ketsa. Yo'q. Hech qachon bunga yo'l qo'ymasligim kerak. Hech qachon. Mumkinmi? Keling. Mana, kompaniya haqida hamma ma'lumot va tezislarni tarjima qilib chiqdim. Ha, elektron variantini siz Telegramingizga tashab qo'ydim. Hammasiga ulgurdingizmi? Ko'p vaqt olmabdi-yu. Shoshilinch deganingizga tezroq tarjima qildim. Rahmat. Ko'rib chiqaman. Keyin tarqatamiz. Xo'p. Ishlar rejadagidek ketyapti. Sizga rahmat. Lekin Osiyodan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Xavotir olmang. Kuniga 24 soat qadamimni poylab yura olmaydi-ku. Zarina xon bilan kelishib olganmidingiz deyman. Buni nega so'rayapsiz? Vaziyatdan sizni qutqarib qolgani uchun aytayapman-da. Buna ahamiyat yo'q. Siz tezroq pullarni hal qiling. Firmani ochib, ishga qo'yish kerak. Oldimizda bo'rilar bor. Sarvar uydan ketdi. Menimcha u endi kompaniyaga ham bormasa kerak. Chunki otasidan darg'azab. Unda oshig'imiz olchi bo'libdi-da? Sarvar bizga eng katta xavf tug'dirayotgan kuch edi. Undan qutulibmiz. Sarvar yo'q. Umar esa bir ahvolda. Qizlar bo'lsa, ishga aralashmaydi. Demak, siz aytgan bo'rilar qolmadi. Yo'q. Behruz Rustamovning o'zi bor. U yengilmas arslon. Mustafoni ham xonavayron qildi. Qanaqasiga? Unga bergan pullarni qaytarib oldi. Xabaringiz yo'qmi? U menimcha bu ishlarni Yasmina uchun qilgan. Qizini qiynagani uchun jahli chiqib ketgan. Biz qanchalik darajada to'g'ri qilyapmiz bilmadim-u. Lekin Behruz Rustamov baribir sizni tan olmasa kerak. Obro'sini yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi. Puli ko'p bo'lsa ham hech narsa qila olmaydi. Meni tan olishi shartmas. Lekin tan bersin. Hali ko'rasiz. Hammasi o'zgarib ketadi. Men siz yordamingizga suyanaman. Bajon adil. Aloqalashamiz. Men hozir ketishim kerak. Yana shubhalanib qolishmasin. Mayli, yaxshi etib oling. Yaxshi qoling. Bu qizni maqsadi otasini mehrini qozonish emas. Uni yo'q qilish shekilli. Ichida nafrat g'alayon qilayotganini sezdim. Isyon va nafrat. Afruza, qayerlarda yuribsan? Samir, mana tarjima qilingan materiallar. Elektron variantini Telegramingga yuborib qo'ydim. Shunchalik tez tayyor bo'ldimi?
Nargiz ulgurdu mu? Bu kız anca iş bilerman. Mardonday buğrunu ağzıdan aman çıktı. Ayollar acize buluşu mümkün. Lekin makir bilen erkeklerini yenge aladı. Nima demoqchisan? Bizni ham atrofimizda makir o'tkir ayollar bor. Ko'zimizni kattaroq ochishimiz kerak. Oyi, yaxshimisiz? Akang ketdi, qizim. Vaqtincha alohida yashab ko'rsinlar. Sarvar qaytmasa kerak. Men uni yaxshi bilaman. Hammang bir-biringdan o'tgan qaysarsan. Oyi, unaqa qilmang. Umar! Mana, bu ham necha kunda beri ko'chada yuribdi. Uyum bor demaydi. Assalomu alaykum, oyi. Aka, qayerda yuribsiz? Uyda shuncha gap so'z bo'lib ketdi. Nima gap? Ichib olganmisiz, aka? Jim. Hech narsadan xabaringiz yo'q. Afruza dadamning qizi ekan. Nima? Aka? Umar! Kutilmagan yangilik. Sen begonani qizi eding. U otamni qizi. Qiziq. Oyi, men kimning o'g'liman? Balki Oyshapa yaqinda meni onam bo'lib chiqar. Oyshapa kim edi odam? Hozir hazilni vaqti emas. Oyi, hayotimizni qarang. Hazildan battar bo'lib yotibdi-ku. Afruza qayerda? Tabriklab qo'yay. Afruza, singlim. Chiroq, qayerdasan? Meni mazah qilyapsanmi? Bas qil deyapman senga. Jim bo'l. Jim bo'ling, aka. Nega endi? Oyi, siz dadamdan xafa bo'lib o'tiribsizmi? Siz. Ana, Yasminani boqib olgansiz. Dadam uni boshini silagan. Siz ham endi Afruzani boshini silaysiz-da. Sen nimalar deyapsan? Nega uni boshini silayman? Yasmina meni qizim. Men uni go'dakligidan katta qilganman. Tushundingmi? Agar Afruzani katta qilganingizda-chi? Oyi. O'zimiz amal qiladigan haqiqatlar bor-ku. O'shani o'zimiz yaratamiz. Boshqa birovlarniki haqiqat bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Tuzumisan? Rahmat, yaxshi. Kutib qolmadingmi? Yur, uyga kiramiz. Yo'q, toza havoda biroz o'tiraylik. Siz bilan maslahatlashadigan ish bor edi. Xo'p, o'tir. Xo'sh, nima gap? Men kompaniyaga ishga o'tmoqchiman. Afruza. Menimcha, shoshma-shosharlik qilmaganing yaxshi. Bunga hali erta. Axir kelishganmiz-ku. Sarvar uydan ketdi. Ishga ham bormayapti. Umar ham Osiyoni zarbasidan keyin o'zini ancha yo'qotib qo'ygan. Menimcha, hozir ayni vaqti. Men mehmonxonaga ishga o'tib, hammasini o'rganaman. O'z qo'limga olmoqchiman. Lekin dadang buni noto'g'ri tushunadi.
Sen o'ylayotgan narsalar bir zumda bo'lmaydi. Bunga vaqt kerak. Hozir ayni qaltis vaziyat. Sen o'zingni xuddi otangdan arzlab yurgandek ko'rsatasan. Uni kechirmay tur. Shunda Behruz aka o'zini yana ham aybdor deb his qiladi. Men shunda ham kechirmaganman. U qizlarni har erkalatganda meni yuragim tirnalardi. Azob chekardi. O'sha oilada hamma baxtli bo'lganda nega men onam bilan yaxshi yasholmadim? O'sha savollar meni doimo qiynaydi. Buni hammasi uchun hali qasd olaman. Mana, niyatingga asta-sekinlik bilan ketyapsan. Behruzni ham xonadoni notinch bo'lsa kerak. Ha. Katta o'g'li uydan chiqib ketgandan keyin shunaqa bo'ldi. Bu otangga katta zarba bo'ldi. Afruza, endi asta-sekin rejaga qarab ish qilasan. Umar aka, bo'ldi. Oyining boshini qodirmang. Ko'rmayapsizmi, siqilib o'tiribdilar. Sarvar akam uydan chiqib ketdilar. To'xtatib qola olmadim. Ketdimi? Ana. Ana tomoshayu, mana tomosha. Dadam xiyonat qilgan. Meni xotinim aldagan. Mana u bechorani bag'ri kuygan. Sarvar esa uydan chiqib ketibdi. Maftuna, Maftuna sal. Yo, uyam qanaqadir bir kambag'al bolaga ilashib yuribdi, to'g'rimi oyi? Xullas alg'ov dalg'ov. Xuddi bitta marjon uzilib, kimdir shaq etib sochib yorgandek. To'g'rimi oyi? Balki to'g'ri gapirayotgandirsiz. Aka, kirib dam oling. O'zingizga kelib olasiz. Oyimni siqmang. Yasmina! Qara! Ota-onamizni xatosini deb, mana biz farzandlar jabr ko'ryapmiz, jabr! Shu kunlarda Xudodan so'raganmidim? Sarvar qayerga ketdi endi? Qayerga ketdi? Lekin... Uydan chiqib ketib to'g'ri qipti. Mana shu uyiz xuddi soyadek insonni taqib qilayotganga o'xshaydi. Mana bu yelkamni toshdek bosib turadi. Ezib turadi. Aka bo'ldi qiling. Bo'ldi aka chiqib keting. Bo'ldi aka. Xoningiz. Afruza asilo. Bo'ldi. Balki sen to'g'ri aytayotgandirsan. Men o'zi xato qilib qo'ymaymanmi? Nega kelinyapsan? Yoki siqilyapsanmi? Ish qilib, Behruz Ustambovni oilasidagilarni ko'rib, siqilmayapsanmi? Afruza, sen qahringni qattiq qil. Hozir aytdim-ku, ular baxtli yashashdi. Nima? Seni va oyingni bunga haqqi yo'qmidi? Bir umr qiynalib yashadinglar. To'g'ri. Lekin bularning hammasi qachon tugaydi? Hammasi endi boshlandi. Sen kuchli bo'lishing kerak. Samir doim yoningda bo'ladi, seni qo'llaydi. U haqiqatni eshitdimi? Qanday qabul qildi? Men uni telefonlariga javoban bera olmadim.
uyam kutilmagan sirdan hayratda qoldi. Seni siquvga olishi mumkin. Lekin bu seni hayoting. Xohlasang sirlarni oshkor qilasan, xohlamasang yo'q. Samir buni tushunadi. Sizga ham nega menga aytmadingiz degandir? Men seni xohlamadi deb aytdim. Nima ham qila olardi? Siz doim vaziyatdan qutulib qolasiz. Xo'yilmi? Ha, hayot shunga majbur qiladi. Aytgancha, Yasmina mendan kechirim so'radi. Ana, ko'rdingmi? Bundan keyin g'alaba doim sen tomonda bo'ladi. Alo. Alo, Yasmina, bormisan? Ahvoling yaxshimi? Yaxshi desa ham bo'ladi. Men keldim, tashqaridaman. Alo, chiqasanmi, gaplashib olardik. Mayli, hozir chiqaman. Yasmina, bo'ldi endi, boshqa unaqa ahmoqgarchilik qilma. Kimdan qochib qutulmoqchi eding? Inson vaqti-vaqti bilan taqdirdan qochgisi kelar ekan. Samir, sen ham uni siquvga olib, savol berasan, tergiysan. Shuning uchun ham qo'ng'iroqlaringga javob bermayapti. Ko'rishni ham xohlamayapti. Qiz bechorani men o'ylamasam kim o'ylaydi? Lekin hammamizni ko'z oldimizda. Uni boshini qanday silaysiz dada? Shuni o'ylab ko'rdingizmi? Bo'ldi, Maftuna. Sen men uchun o'sha xizmatkorsan. Tushunarlimi? Zahro xonim, mendan ranjimang iltimos. Sen onamni ranjitayapsan. Borganda onam xizmatkor kiyimini kiyib ol. Tushundingmi?